Mana yana sotilgan hozir. Salonik sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 65 million oldim. 65 million. Yil necha edi buni? 2009 65 million degan mana. Hozir yana so'rab ko'raman, sotilganini o'tganmi? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 39. Yil necha edi? 2049. Yaxshi kunlarga buning aka. Assalomu alaykum, sotdingizmi aka? Qanchaga ketdi? 77 yil necha edi? 2019. Yaxshi kunlarga buning aka. 77 millionga ketdi. Mana yana sotildimi yo'qmi so'rayman. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 58,5. Yil necha edi? 13. Yaxshi kunlarga buning aka. 58,5. 2013 yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Mana yana sotilganmi yo'qmi so'rab ko'raman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 67. 67 yil necha edi? 15. 15. 67 millionga ketdi mana akangiz. Buyursin, yaxshi kunlarga deymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 73 yil necha edi? 11. 11. Yaxshi kunlarga deymiz aka. 11. 73ga ketdi mana. 2011 yil 73 million. Mana yana sotildimi ketdimi hozir so'rabiramiz akamizdan. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 65ga ketdi mana keyin. Hozir yana so'rab ko'ramiz akamizdan, sotildimi yo'qmi? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? Qaytdimi? Qaytdi. Qayt. Hozir bu odam so'rab ko'ramiz. Buvamiz avtomashinasini sotdilar degan. Assalomu alaykum, sotdingizmi buva? Qanchaga ketdi? 43800. 43800 yil necha edi? 96 yilga. 96 43800. Eski qadimgi koreyslar. Aha, yaxshi kunlagan mening bu. Buyursin. Hozir so'rab ko'ramiz yana bu akamizdan. Assalomu alaykum, sotdingizmi aka? Qaytdimi? Qaytdi. Mana yana akamizni so'rab ko'ram. Assalomu alaykum, sotdingizmi aka? Qanchaga ketdi? Yil necha edi? 98 36 millionga ketdi. Yaxshi kunlarga buyursin. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 52 millionga ketdi mana. Yil necha edi?